Salom, hörmətli ustazlar. Keng tor əxlaq qandaq əhvalыңız yaxşımı? Degan köpçülük bilan qayta yüz ko'rishib qoldim. Yaqinda bir torlarda shu boy qizil ming'oydagi shu Kumarajivaninki ish izlari haqida ma'lumotlarni ko'rib, bu kishiga bo'lgan hissiyat, hurmatim texnik qaynab toshdi. Bu o'zimizning diyorimizdan chiqqan 1600 yildan burun o'tgan bir kishi bo'lgan ekan. Ta'sirim bek cho'ng. Bizga qoldigan shu moddiy, madaniy miroslarimiz ko'p. Shu mushaqli bir azroq bir o'zimning hissiyatni ifodalashni xo'p ko'rib qoldim. Bu Kumarajiva milodiy 344-yilda shu hozirgi Kucha shahri shu vaqtdagi Kusan beyligida tug'ilib ekan. Opsi shu vaqtdagi podshohning singlisi ekan. Kumarajiva degan bu ism sanskrit tili bu. Sanskrit tili bo'lib Kumarajiva deb elindi bu. Bilinib oldi. Bu dadasining ismi Kumara yana ekan. Kumara Jiva degan so'z, Kumara degan bu gapning ma'nosi shu bir yosh o'smir o'g'il shahzoda daraq ma'ni bir ekan. Jiva degan shu hayot, umr degan ma'ni bir ekan. Shu bu ikkisini ma'nosini qo'shib berganda shu Uyg'urcha tarjima qilsak, buning hanuzcha aniq tarjimalari yo'q ekan, jiq tarjimasi yo'q ekan. Uyg'ur tarjima qilsak, o'zimninki qilgan gapimda shu sanskritcha ma'nini yug'ishtirib kelgan vaqtda pak o'g'lon degan ma'noda chiqdi ekan. Kumara Jiva degan ism. Bu kishi o'z umrida nihoyatda buyuk ishlarni qildi ekan, pak o'tib ekan. Shu pak o'g'lon degan ism loyiq chiqdi ekan. Shuni bu kishini cho'qim eslash, yod etish kerak. Bu kishining qo'shgan to'pisi bu shu qadimgi 1600 yildan burun, ya'ni milodiy 344-yil Kucha tug'ilgan bilan kichik vaqtdan boshlab shu o'rdadagi nihoyatda esil shundoq boyasha turmushni voz kechib taraf-tarafdan o'rganishga chiqib ketdi ekan. Til o'rganib ekan, din o'rganib ekan, ruhni o'rganib ekan bu kishi. Kichik vaqtdan boshlab o'rganib ekan. Keyin Ishkirda yurib, Ishkirda hayoti oxirlashdi ekan, milodiy 413-yili. Oxiri shu hayot oxirlashdi ekan. Shu yashagan 70 yoshga yaqin umrda bu kishi nihoyatda buyuk ishlarni qildi ekan, zo'r ishlarni qildi ekan. Buning qo'shgan to'pisi bizga qoldigan mirosi, moddiy jihatdan biz bildigan miroslardan bu kishi jami shu 380 nacha tom, 384 tom nomni shu Hindiston tilidagi, sanskrit tilidagi nomni Xanzu tiliga tarjima qildi ekan. Bu qaramoq oddiy bir ish, ammo intayin tez shu vaqtda. Chunki bu Kumarajiva Kucha tug'ilgan. Kucha tug'ilgan bir kishi, bir zot sanskrit tilida yozilgan nomlarni o'zi azaldan anglab boqmagan, bilmaydigan Xanzu tiliga tarjima qilgan. Tarjima qilganda intayin fasohatlik, balog'atlik. Hamma odam tushunadigan, tegi-tegidan asli ma'nosini qabul qilib tushunadigan til tarjima qilgan. Bu jarayonda tatmagan jafoni tatib, nurg'un mashaqqatni boshdan o'tkazgan, ikki xil ona tildan boshqa ikki xil tilni o'rganib, shundoq intay murakkab bo'lgan bir diniy aqidalarni, diniy nomlarni tarjima qilgan. Bu intayin tasbir ish. Bu jarayonda o'rganish jarayoni jafon demaylik qo'yib, tarjima qilish jarayonida bu kishiningki qo'shgan birinchi to'pisi shu nomlarni tarjima qilish jarayonida Xanzu tilida yo'q bo'lgan nurg'un so'zlarni ijod qilgan. Xatni emas, bu xatlarni lekin ma'nosi oddiyroq yoki boshqa ma'nodagi xatlarni birga keltirib, nurg'un so'zlarni yasab, nihoyat ko'p so'zlarni sanskrit tilida diniy ma'nodagi nihoyat murakkab olam haqida, joning, insonning yorilishga har xil qilmish murakkab diniy jihat so'zlarni xanuzlarga o'z nihoyat tushunishli qilib, xalq tushunadigan bir qabul qilgan til tarjima qilib chiqqan. Bu yerda nurg'un so'zlarni yasab chiqibdi, nurg'un so'zlik, maqol tamsil, diniy atalg'u degandek mushtaq gaplarni, jiq gaplarni yasab chiqibdi. Bularning orasida biz hozir kech qo'limga o'qigan gaplar 200 nacha so'z bor ekan. Bu gaplardan undan keyin 1600 yildan beri u so'zlardan foydalanib nurg'un so'z, nurg'un fikr aqim, nurg'un mazhab, nurg'un ideya shakllanib qopti hozirgacha. Masalan, biz ko'p qo'llagan so'zlardan shu xanuzcha shiji degan, dunyo degan so'z. Burun xanuzlarda shi bilan ji ayrim bor ekan, ayrim ma'no ekan, ikkisini birga keltirib. Eng oddiysi hamdi. Shunga o'xshash, masalan, pingdan barobarlik degan so'zim ilgari
ikki xat bor ekan, ayrim ma'nosi ayrim ekan, ma hozir ma'nosi chiqmaydi ekan, birga keltirib yasagan shundoq so'z bakchiqkan olam haqidagi diniy shu mazmun haqidagi odamning hissiyot ifodalashadi. Nurg'un shundoq bakchiqkan. Yasagan nurg'un maqol tamsil intayin ko'p. Hozir kech qolmoq inta jonliq fasohatlik tilla hozir kech ko'p ekan. Onun baş dini atalığın bakchiqkan. Mishalqi pusa masalan. Bu satva degan so'zlar. Shunga o'xshash. Shirli yilqi odamni ko'ydigan vaqtdagi jasadni ko'ydigan kep qolgan narsani shirli deb olgan. Mush so'zni mush kishi biriktirib ijod qilgan so'z ekan. Xat burun bor lekin so'zni kashf qilgan. Shunga o'xshash bakchiq tarjima qilgan narsalardan bakdag'anliq asarni tarjima qilgan. Masalan, Jingangjing deb bir nom bormi shu hanuzcha. Jingangjing deyilgan. Bu asli Hindistondan kelgan sanskrit tilidagi bir nom hamda bu tilni Kumarajva tarjima qilib chiqqandan keyin xalq bek qo'llagan. Keyin musu Tangshuanzang Tangsingmi mush nomni Tangshuanzang bir qatim tarjima qilgan. Lekin Tangshuanzang tarjima qilgan bu nomni xalq ancha tushunib olmaganmi, ancha bek uni qabul qilib ketmaganda, uni bek xalqi foydalanib ketmagan. Kumarajvaniki to'pisi boya degandek bu birisi Junga madaniyatiga nayt cho'ng to'p qo'shgan. Shu Jungo til yozig'ini nayt zo'r deb aytganda keyingilar intan zo'r mo'l boylik qoldigan. Ikkinchisi bu kishiniki bu zotniki yana bir cho'ng to'pisi shu dinni jungochilashtirgan. Shu 1600 yildan burungi vaqtlarda shu Hindistondagi Budda dinini Jungoga qabul qilgan vaqtida nurg'un gaplarni jungochilashtirib tarjima qilib xalq qabul qilgan, tushungan, foydalangan ma'noda ashundoq jungochilashtirgan. Bu cho'ng to'pisi shu. Üçüncü to'pisi degan bu kishining shu vaqtdagi yangidan ijod qilgan, ixtiro qilgan so'zlarga asosan nurg'un yangi so'zlik maqol tamsil paydo bo'lgan, nurg'un ideyalar, nurg'un mazhablar paydo bo'lgan. Atrofimizga nurg'un allamı shu vaqtda shu gaplardan foydalanib nurg'un yangilik yaratgan. Bu kishi bo'lgan shu hurmat buning bo'lgan e'tiqodda bu kishi bo'lgan ixlos shundoq ideyasida kuchib ketgan. Buningki bir misoli atrofimizga shu Yaponiya, Koreyadagi Allah pek cho'ng bildi ekan. Bu kishiniki shu Mavludning 1650-yil, ya'ni tug'ilganligining 1650-yil bo'lganda 1994-yilda Yaponiyalik bir zot Kumarajvaning bir mis haykalini yasab akib qizmoyiga tiklatdi ekan. Hozir shu haykal shumikin yoki emasmikin shu zot Yaponiyalik bir zot shu tunji qatim Kumarajvaning bir haykalini yasab Yaponiyada akilib ashmoyiga tiklatdi ekan. 1994-yil bu vaqtda Kumarajva tug'ilgan 1650-yillik kun ekan. Ular shu Yaponiya, Koreyada hozir pek hurmatli etilgan Kumarajva. Pek bu kishiga cho'qin degan, tigin degan. Bu kishining yana bir to'rtinchi bir to'pisi Tangshuanzang'niki shu g'arbga kelib nomab kelishiga. Jungo bilan shu g'arb allariniki shu G'arbiy Osiyo, Sharq Osiyo allariniki g'arb yurtniki aloqasining kuchayishiga cho'ng to'p qo'shgan. Tangshuanzang kichigidan tortib bu Kumarajvaga pek cho'qin degan bayat qildi ekan. Shu bilan bu kishimi Qoramga ketgandan keyin men cho'qim shu yo'lda mangman, men nom akilaman deb o'zi yolg'iz atlanıp çıktı ekan, taxminan milada 620 yillar atrofida. Tangstalısınki. Taz kuchlangan davrda o'zi yolg'iz chiqib nom akilman deb shu Gansudan o'tib Shinjongga kirib, Shinjongdan olib shu Hindistonga berib nom akitgan. Barajda 4 yil vaqt sarf qilib, Hindistonda 17 yil turib, nom o'gitib tashviq qilib, yana 4 yil qaytib, 25 yil vaqtni sarf qilib, milada 645-yilda Chang'a qaytib ketgan. Shundan keyin bu Tangshuanzang nihoyat jiq nomlarni tarjima qildi ekan. Shu vaqtdagi Tang podshohi Tangshuanzang siz jiqishlarni ko'rib, siz jabhat atibsiz, o'rniga kirib amal tuting. Rahat parag'at yashang deganda bu kishi rad qilib, yo'q men ustozimning yo'lini tutaman deb o'zim Shiyan deganlik dayan tah Shiyan kelib shu yerdan bir umr nom tarjima qildi ekan 20 yil. Pek jiq nomlarni tarjima qildi ekan. Shu oxirida bu kishining Shirli ismi shu yerda deyman. Bu Shirlini qadimgi sanskrit tilda shu Sariputra deydigan, bizning qadim Uyg'ur tilida mustaq elingan Sariputra Shirli. Jasdi ko'dirilgan qilib qolgan shu yerda bor ekan. Shiyanik dayan tada. Shu Tangshuanzangga pek cho'ng ta'sir qildi. Tangshuanzangning ta'siri Jungoga texim cho'ng ta'sir qildi.
Tərcümə qilgan nomlarım intayin texim bək ko'p. Taqatqan idisi andiki mush g'arb yurtning ahvoli. G'arb sayat romani yozilgandan keyin bish ko'rgan anlaganlar jumlaga bək cho'ng ta'sir qildi. Mushu Kamarajovannikimi tərcümə qilgan nomlar bək chiqib bo'lgankin, u vaqt burungi vaqt Tangshuanzangdan 250 yil burungi davr bu. Intayin qaloq taraqqiyotgan vaqtlar. Xan sulolasi yangi yemirilib, uch podshohlikmi oyoqlashib, Jungoda qalayotgan bir beylikler devir hüküm süratgan vaqt. Beylikler şu militaristlar özalda hüküm süratgan davrda şu Kamarajova şunda qiyin mezgilda ikki xil tilni o'rganib, shunday bir cho'ng yo'lni ochganda nihoyat zo'r bir to'p qo'shgan. Qo'shgandan keyin nomlarni tarjima qilgan xalq el ko'rib yaxshi tarjima qilsiz degan ba'zida gumon ko'z qarash bo'lgan. Siz buni tarjima qilsiz, biz buni olmagan gaplar ekan, bu gap rostmi yolg'onmi? Siz rost tarjima qildingizmi? O'zingiz bilgancha o'zingizning gapini deb yozib qo'ydingizmi deb. Burun gaplar bo'lgandan keyin bu Kamarajov degan kishi tarjima qildim, shu burungi nomdagi asli gaplar shu. Men ma'nosini texim betib sizlar tushungandek tarjima qildim. Agar mush gapim to'g'ri bo'lmasa, durust bo'lmasa, xato bo'lsa, men o'lgandan keyin meni ko'ydiringlar, ko'ydirsanglar. Agar mush tarjima qildim to'g'ri bo'lsa, mening tilim ko'ymaydi. Agar tarjima qilib xato bo'lsa, durust bo'lmasa, tilim kuyib ketadi debdi ekan. Shundan keyin 1913-yilda Kamarajova ko'z yumganda, buning jasadi ko'dirilganda degandek boshqa kuyibdi ekan, lekin tili ko'ymabdi ekan. Kamarajovaning. Bu til hozirmi shu Gansu o'lkasining shu Kamarajova muzeyida saqlanib deb anladik. Shu yerda bor ekan. Endi mushu gap meningcha Uyg'ur tilimi hozirgi bizga davomlashgan gap shu gap bo'lishi mumkin. Masalan, xato gapsak, yolg'on gapsak, tilim ko'ysin, tili ko'ydi, tili ko'ydigan gapni qilmagan ishni qilma deymiz-ku. Mush so'zni Kamarajova 1600 yildan ilgari shunday men yolg'on gapqan bo'lsam, tilim ko'ysin deb shu gapni debdi ekan. Bu biz Uyg'ur tilida, Uyg'urlarda hozirmi bu gap saqlanib hozir ishlatamiz. Endi mushu gapni deyishda Kamarajova burib o'tgan odamga ajab bu odamni gapini deb ketdingiz deb o'ylab qolishingiz mumkin. Bu odamning ro'yi menga ta'sir qildi. Boya degandek bizga qoldigan, biz ko'z ko'rishga bo'lgan moddiy miroslardan boshqa bu odamningki nurg'un madaniy, ma'naviy miroslar bor. Buni biz bayqaymayotimiz, qazonmayotimiz, foydalanmayotimiz. Bo'lib hozirgi mushu davrda o'ylab ko'ringlar, hammasi shundoq sharoit yaxshi, 9'imiz tal. O'zimizning bo'lsin, bolarimizning bo'lsin, intayin boy-boyashat, ma'murchilik, to'qchilik davrida yashayotimiz. Lekin aksicha biz endi bizning bolalarimiz bor, bizmi bor, rahat farog'at turmushda o'zimizning aslini unutib ketdik. Biz shu ajdodlarimizning rolidan o'rnak olib, shuning bu ta'sirlanib, shuning mustaq egilmas, sunmas, bitmas, tugamas jasoratga shundoq bir qiyin sharoitlarda o'zining hayoti badliga, o'zining hayot mamatini o'ylamay, shundoq qilgan ish izlarini bizning rollarimiz buni balki unutib ketdik. Bilmaymiz. Jafoat qilimiz kelmaydi. Shundoq bejirim yaralagan tenimiz, chiroyliq shundoq barpo bo'lgan, april bo'lgan chiroyimiz, saq aqlimiz turib biz ajdodlarning rolini do'rayamadik. Bular shundoq qadim-qadimlardan tortib shundoq qiyin sharoitda, shundoq keyingilarga davlatimizga, shundoq atrofdagi ellarga, dunyoga ulgu bo'lgan shundoq bir ruhlarni qoldirib ekan. Biz bulardan foydalanmadik, hatto shu qoldigan miroslardanmi biz o'rnak olmadik. Bu biz uchun bir cho'ng yo'qotish, o'kindigan bir ish. Shuningga bilgan men mushaqat azroq bir bizning o'ylaganlarini so'zlashni xo'p ko'rib qoldim. Biz cho'qinmish qadimlarni o'rganishimiz kerak. Biz qancha mustaq rahat farog'at yashagan vaqtimizda qadimlarning mushundaq intayin qiyin jafoliq muhitda tatgan jafolari, yaratgan to'pisi, ajri, hozir bizga bo'lgan foydasini chiqib eslashimiz, unutib qolmasligimiz kerak. Bo'lsa biz bolalarimiz, yoshlarimiz o'mishlarning ro'yini bir tashkil qilib o'g'itib, shularga ajdodlarimizni qanday yashaganligi, Jumhur madaniyati uchun qanday to'p qo'shganligi, dunyo uchun qanday to'p qo'shganligi, nimalarni qilganligi, ularning qanday ro'yi, badandagi shunday egilmas, sunmas, bitmas, tugamas kuch-qudrat ro'yi. Mishlarni cho'qim o'g'itishimiz, bularga varislik qilishni jiklashimiz kerak deb o'ylayman. Endi bu kishi mushundaq ishlarni qildi. Bu kishiga mushundaq bir xil ruh, mushu kuch nerdan kelgan? Shu qiyin, intayin jafoliq sharoitlarda bu kishi mushundaq ishlarni qanday ro'yobga chiqargan? Menimcha bo'lganda bu kishi
o'zininki ideyasi shunday ilg'or bo'lishi mumkin. Ondan boshqa o'zining nishoni aniq, andan keyin shu o'zininki ota-onasiningki vasiyatni meningcha intayin muhim bo'lib, shu ota-onasining vasiyati bo'yicha ish qilgan deb qarayman. Chunki bu kishining onasi bir Malika xonishdir, bu kishi keyin tarkizatlikni shu tarkibnilikni tanlagan, oradan chiqib ketgan. Dadasi shu. Endi keyin bu Kumarajovam o'zimi umrda shunday turmushdan qilib, oxirida odam o'ylamagan jafolarni tortib, shunday cho'ng ishlarni vujudga keltirgan, cho'ng ta'sirini qoldirgan. Acaba biz bu ruhni ta'sirlamasligimiz kerakmi? Bizning davlatimizga qo'shgan, tepsi qoldirgan miroslardan boshqa bizga o'nish tegishlik nurg'un ruhlarni biz cho'qim buni bayqamasligimiz, buni varis qilmasligimiz kerakmi? Agar mushu qadimqilar mushlarni hozir misol uchun ko'radigan bo'lsa, qanday bo'lib ketadi? Biz mush nurg'un muroat turmushda yana kunda o'ngda yetib o'ynab qolgan, kunda qaqshab, baysab o'tadigan, tirishmaydigan odamlarga nima deyishimiz kerak? Biz mushunaq kunda gap qilishdan boshqa shu burunqilarmi yotgan o'rnidan tik turib, "Ey o'g'lim, ey o'g'il, o'zingni top, asling qayt" deyishi kerakmi? Tirishayli, iznayli, o'z aksimizni qaytayli. Xo'sh.